İctimoiy tarmoqlarda O'zbekiston Respublikasi harbiy xizmatchilari harbiy texnikalarda Rossiya Federatsiyasiga yordam berish uchun poligon hududida shay bo'lib turgani, ammo vaziyat o'zgargani uchun borishdan qoldirilgan haqida xabar tarqaldi. Holat yuzasidan Mudofaa vazirligi axborot va ommaviy kommunikatsiyalar departamenti rasmiy munosabat bildirdi. Mazkur xabar haqiqatga to'g'ri kelmaydi. Tasvirlangan video shu yilning mart oyida Chirchiq shahrida bo'lib o'tgan Vatanparvarlik festivaliga jalb etilgan texnikalar aks etgan deyiladi bayonotda. Shuningdek, Mudofaa vazirligi respublikadagi barcha elektron nashrlar va blogerlardan ma'lumotlarni noto'g'ri talqin qilmaslikni so'ragan. Shu bilan birga asoslanmagan yolg'on xabar tarqatganlik uchun javobgarlik mavjudligini eslatib o'tgan.